Assalomu alaykum Uskambat kanalining aziz aka-ukalari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan xursandman. Bugun Amirxon Aliqo'jayev va Muhiddin Mamajonovlarning 2-sentyabrda bo'ladigan janglarini jonli efirda qanday ko'rish va raqiblarini qanday jangchi ekanligini haqida gaplashamiz. Do'stlar, video tayyorlashga ozmuncha mehnat ketdi. Videoga bitta dona like bosib, kommentariyada o'z fikringizni va hamyurtlarimizga omad tilab qolishingizni so'rab qolaman. Qani tayyor bo'lsangiz, boshladik. Bilamiz ki sportga juda qiziqadigan akalarimiz kanalimizda ko'p. Sizlar uchun ishonchli kommentariyada silka qoldirdim. Omad silkasi orqali o'tib barcha turdagi sport turlaridan mo'maygina pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting va hisobingizni xohlagancha to'ldiring va sizga va'da qilingan 3 million so'm bonusni qo'lga kiriting. Hamyurtimiz Muhiddin Mamajonov hozirda MPL turnirida 4 ta jang o'tkazib, barchasi muddatdan oldin g'alaba qozongan. Hozirda 4 ta g'alabali seriyada davom etmoqda. Raqibiga keladigan bo'lsak, G'arbiy Afrikalik bo'lib, ismi Lamik Furtado 13 ta jang o'tkazib, ulardan 7 tasida g'alaba qozongan va 6 tasida mag'lubiyatga uchragan. Do'stlar, eng qizig'i hozirda nufuzli promotionlardan biri Bellator'da 2 ta jang o'tkazib, ikkalasida ham mag'lubiyatga uchragan. Bu raqib aniqroq Stokada jang o'tkazishni xush ko'radigan jangchilardan biri. O'ylashimcha Muhiddin Mamajonovga bu raqib yuch osonroq deb o'ylayman. Nega deganingizda Muhiddin Mamajonovda boksda yaxshi natijalari bor va rukopashningda jahon chempioni va Osiyo chempioni ko'plab musobaqalar sovrindori. Endi esa Amirxon Aliqo'jayevga keladigan bo'lsak, hozirda 8 ta jang o'tkazib, ulardan 5 tasida g'alaba qozongan va 3 tasida mag'lubiyatga uchragan. Amirxonning stiliga keladigan bo'lsak, ko'proq stokada jang qiladi, chunki uning sport bazasi rukopashni bo'lib, keyinchalik MMA sportini o'rganib chiqqan. Uning raqibi asli dog'istonlik bo'lib, lekin Belgiyada istiqomat qiladigan Magomed Kadimagomedov bo'ladi. 4 ta jang o'tkazib, to'ralasida ham g'alaba qozongan. Hali mag'lubiyat nimaligini bilmasdan kelmoqda. Hamyurtimizga sal qiyinroq jang bo'ladi deb o'ylayman, chunki mag'lubiyatga uchramagan odamni qanday mag'lubiyatga uchirish yo'lini topish qiyinroq. Fikrimga qo'shilsangiz, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Do'stlar, jonli efirni qanday ko'rish mumkin? Jangni YouTube'da berilmaydi, sababi ushbu Yevropa ligasi Fabrik MMA liga har bir dona odam 20 eurodan translyatsiyani sotadi. Men jonli efirni sotib olishga ulgurganman. Jonli efirni Telegram kanalimga qo'yib beraman. Kanalimiz silkasi opisaniyada bo'ladi yoki Telegram kanalingiz orqali Uskambat deb qidirsangiz ham chiqadi. Hamyurtlarimizga omad tilagan holda keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.